Assalomu alaykum, Yangi Bozor kanalining hurmatli obunachilari, YouTube chorva sigir ishqibozlari. 2025-yil 12-mart Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida xudo xolasa akalar yana G'ulom Qodir aka bilan xonadonga kelganmiz. Ikkita yana mollar nomer 1lardan olib kelib beribdilar. Chiroyli qilib ko'rsatib beramiz. Kanalda mehmonlar obuna bo'lib, layklarni ayamasdan turasizlar akalar. Xudo xolasa fikrlaringni kommentariyada yozib qoldiraverasizlar. Sutga olaman deganlar Sirojdan. Ikkita molimiz a? Ikkita rossiyskiy bir xilda mol, ikkovi ham привозной. Aha. Bolasini ovozi ukam. Bolasi gibridmi bu? Bolasini o'zi ukam 1 yashar bo'lganda $3000 bo'ladigan odam. O'zi qarang akalar. Sutga to'yib tursa, ko'rsating kallalarni bolasini. Ha jonivor, bu qaranglar. $3000 bo'ladi xudo xolasa inshaalloh. Rossiyskiy eng katta yirik variantidan. 35 litr sutga Sirojdan. 35 taga. Dumingichga haqiqiy sut beradigan mol. Dumini qaranglar akalar. Ingichka variantlardan. Yapaloq variantidan ukam. Zo'r ekan jonivor akalar. 35 ta sutga. 35 ta sutga garantiyasini sotiladi sigir. Ranglarini qaranglar, tinig'idan so'raganlarga. Bolasi ham teng bo'lib novoz qaranglar, o'ynab turibdi jonivor. Zo'rini so'raganlarga. Zo'rini so'raganlar. Boladan ham onadan ham mukammal bo'lsin deganlarga sutni tavsiya qilaverasiz. Sirazi. Rossiyadan привозной kelgan mol. 35 litr sut yoki narxichi? Narxida o'sha. 50 million kami bor, sodasini qolishaveradi. Bitta yopishtirib yuboradilarmi? Ha, 1 million kam berilsin bo'ldi, O'zbekiston bo'ylab dostavkasini ichida qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab. Kami ko'p emas, olma, 45 tepasida kelishiladi mol. 45 tepasida. Real. Real akalar. Molni zo'rini baraka topadi, baraka topmasa hisobdasiz. Yedish solig'i, rang, kalla, shox, качество, bola har tomonlama ilgari mol ichi. Hamma joyda ham chiqaveradigan variantdan emas mana ukam. Ko'rib o'zlari bahosini berishsin. Yetalinchi jonivor degan. Ranglariga qarang uka, quyoshda ko'zda oladigan variant. Yonyapti jonivor. Bakini qarang. Bo'ylarini aytib o'ting uka, 1.60 bo'yi. Eniga 50 mol, eng katta mollardan shu. Rossiyskiy eng chempioni. Kichkina mol emas. Akalar. O'ta ham yapala variant elardi. Olib kelavering uka, sog'ib ko'rsatib. 49 million ekan bu. 49 million ekan bu. Ozgina xayrini qilib beraman. Kamiga jipchakalar telefon qilaverasizlar. Yangi bozordan desalar ham bo'ldi. Skidkalari ham bor, xudo xolasa. Misol ukam Qirg'iziston, Shved hali yelin torlari ham 40 million, 42 milliondan sotilyapti jon uka. Bolasi ham menga bolasi zo'r ekan bolasi. O'ziga qolaveradi $800ga. Sutga ishlaydigan degan akalarimiz. Osta 13 million bo'lib ketibdi yangi tug'ilgani. Olib kelib ketdi. Emizdiryapmiz o'zimiz ham. Fermalarda. Bu ham sog'ib beramiz aka. Sog'ib beramiz ukam. Sherigi ham bor akalar. Videoda oxirigacha ko'ringlar. Mana akalar, keyingisi jonivor. Красный пёстра bu aka? O'zlariga ukam. Красный пёстра. Qaymoq yo'nalishda. Bolani qaranglar akalar, katta to'p bo'libdi mana. Dasyo. Ketsa bo'lsalar hech qaysisini uka. Nechta sutga bu jonivor? 30 ta sutga. 30 ta sutga. Kelib ko'rib olishaversin. Bemalol. Nechinchi qoringa edi bu? Uchinchi qoringa. Uchinchi qoringa. Kalla shox качество hamma yo'lga yetolmaydi. Bolani qaranglar akalar. Sut berarkanda bu mollar. Sut yo'nalish deyiladi. Sut yo'nalishiga. Bu qaranglar akalar, kallalarini jonivor. Mana baklari. 30 litr sut. sut. Narxi yo'lida. Ha. Nechi pul narxi? 42 million kam bu. 42 million. Ha. Savdosini qolishaveradi. Mana 42 million kam. 42 million kam bu. Bugungi bozorga qarab bemalol savdosini qolishaveradi uka. Mana shu molni 46 47 dan narx kamaytirishsa uka, mana shu molni 40 millionga beraman men sizga. Aha. Bemalol. Mana. Lekin 30 ta sutni bemalol ko'rib olishaversin mana shu yerda. Sog'ib beramiz, buni ham chiqarib. Sog'ib beramiz. To'xtang, bitta keyin ko'rsat. So'skalarni ko'rsatib qo'ying. So'skani. Bo'ylarini To'rtta joyda. Hamma uni ko'rsatib oling. 1.45 plus. Bo'lsa mol podarka mana shu mol kechasi kechasi bilan bir sutga sog'ilmagan bo'lsa agar. Sog'ilgan mol borini ko'rsatiladi bizda ukam. Boriga bozor. Ha, kelib bemalol ko'rib olishdan tavsiya qilinadi. Mana shu yerda gapga uchat bo'ladi bizda. Bo'ldi, olib kelavering ukam. Olib Sog'ib beramiz endi. 42 million kami bor ukam. Savdosini qilib olishsin. Savdosi g'ij bichgan. Foyda qilsa sotilmaydi. Biz ham tirikchilikda. Mol lekin yaxshi mol, sut beradigan mol ekan. Hozir yuvoshligini ham chiqarib yurasizlar akalar. Mana bolasi ham qaranglar, dahshat. Mana akalar. Mollar olib kirib oldi, sog'ib beriladi uka uni. Apparatda sog'ib beriladi. Apparatda sog'iladi uka bular. Mana. Qo'lda ham sog'sa bo'laversa kerak-ku. Qo'l apparat Ha, tanlamaydi. so'skasi mana bunaqalarni ham qo'lda sog'ib tashlaganman men 2 yil oldin. Endi apparat bo'lib yorib qoldi. Hozir apparat kulab beramiz buni. Tayyor sigirku bular ular oldida. Bitta ko'rsatib bering. Ko'rsatib qo'ying. Mana bomba. Ko'rinadimi yo'qmi? Ha, ko'rinyapti aka mana. Bo'ldi. Mana do'stlar. Hozir ulab beriladi, ulab ko'rsatib beriladi. Mana mol turishi. Ketdi mana. Videodan uzoqlanmanglar akalar, hozir ulab ko'rsatib beramiz. Sraz yana. Bo'p qoldimi? Olavering. Buni ham ishiqlari bor ekan aytchi. Ishiqlari bor aka. Mana Jonini jonini ustini qaranglar. Quyib Akalar. ko'rsatib beramiz. Qo'yamiz ham ko'rinmayapti. Paqirni olib keling. Bachaga to'kib ko'ring. Mol ko'rish qaytarib turibdi mana akalar. Quyinchi. Ketdi. Ana. Mana jonivor. Narigisini sog'ib beramiz endi akalar. Mana akalar, bu narigini iydirilyapti. Bu ham ko'rish qaytarib turibdi jonivor. Apparat ichini bitta olib beradi. Mana, bo'm-bo'sh. Bu ham ko'rish qaytarib turibdi mana jonivor. Ulavering. Mana. Mana. Apparatni orqasiga bosishi. Nima? Mana. Bu ham bo'p bo'ldi akalar. Bo'ldimi? Olavering. Yerini yo'qolib ketdi buni nomi. Bitta ko'rsatib beraylik. Mana shular akalar. Aloqaga chiqaverasizlar mana. Bir paqirgacha kam berdi. Sog' bo'yla, salomat o'yla. Mana akalar, gibrid novvochamiz. O'ynab turibdi. Bolasi gibrid, enasi rossiyskiy poroda. 35 litr usti. Narxini qaranglar. 49 million so'm. Butun O'zbekiston bo'ylab kami bor. Telefon qilaverasizlar. Bolani qaranglar akalar. O'ynab turibdi. O'ynab turadi. Gibrid bolasi. Gibrid. G'ulom Qodir akam aloqadorlar. Mana akalar, Karpat nomer 1 so'raganlar ham. Bolasi novvochcha 25 litr ustiga jonivor. O'zi nechinchi qorin? 3-qorin. 3-qorin. Bolani qaranglar. Buqachasidan so'ragan aka ukalarimiz bormi? To'liq videosi YouTube'da Yangi Bozor kanalimizda sog'ilgan jaravorlargacha bor akalar. Yapaloq varianti. Yapaloq 4 sonda, ranglari ham o'ta ham tiniq. Sraz aloqaga chiqaverasizlar. Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida turibdi. Mana baklar. 25 ta sutga. Aloqaga chiqishaversin aka. Chiqaversin. Lak.